Tadbirkor, ishbilarmon xotin-qizlar safi ortmoqda. E'tibor bering. So'nggi 5 yilda ishbilarmon ayollar 2 barobarga ko'payib, o'z biznesini yo'lga qo'yganlar soni 205 mingdan oshganligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, bu berilayotgan imkoniyatlar samarasi. Qolaversa, xotin-qizlarni kasb-hunarga o'qitish, bandligini ta'minlash va tadbirkorlikka jalb etish bo'yicha ishlarni mutlaqo yangicha yondashuvlar va tizim asosida tashkil qilish bo'yicha aniq vazifalar belgilangan. Bu borada hududlarda tashkil etilayotgan tadbirkor xotin-qizlar forumi o'ziga xos platforma vazifasini o'tamoqda. Andijondan tayyorlangan lavha shu haqda. O'tgan yilda Andijon viloyatining Izboskan tumani To'rtko'l mahalla fuqarolar yig'inida 350 o'rinli xususiy maktabgacha ta'lim tashkiloti hamda 600 o'ringa mo'ljallangan maktab ishga tushdi. Natijada 120 ta yangi ish o'rinlari tashkil etildi. Shu kunlarda 400 o'rinlik yangi maktab binosi ham qurib bitkazilib, faoliyat boshladi. Andijon shahrida o'tkazilgan ochiq muloqotda tadbirkor ushbu faoliyatni kengaytirish maqsadida bino va inshootlar qurish uchun yer ajratib berishni so'radi. Agar rejamiz amalga oshib bo'lsa, maktabimiz 1000 o'ringa aylanadi, yana qo'shimcha o'rinlar qo'shilib, doimiy ish o'rnimiz 150 tagacha ko'tariladi. 3 gektar yer so'raganman. Qishlog'imizda ta'lim klasterini tashkil qilmoqchiman. Ayollar biznesini qo'llab-quvvatlash mavzusidagi uchrashuv muloqotida har bir murojaat alohida e'tiborga olinib, yechimi yuzasidan mas'ullarga vazifalar yuklandi. Ochiq muloqotda parrandachilik, asalarichilik, xizmat ko'rsatish, milliy hunarmandchilik, tomorqada daromad topish kabi yo'nalishlarda ish berish va o'qitish masalalari ko'tarildi. 2023 yilda viloyat xotin-qizlar tadbirkorlik markazida 5000dan ortiq ayollarimiz bepul o'quv kurslarimizga jalb qilindi. Imtiyozli kreditlar olib berishga yordam berildi. Mana 2024 yilda rejamizda 7000dan ortiq ayollar jalb qilamiz va asosiy qismi bizda o'qigan qizlarimizni, tikuvchilik hunarmand qizlarimizni ishlab chiqargan mahsulotlarni faqatgina ichki bozorda emas, tashqi bozorda ham sotish imkoniyatiga ega bo'lsin-da, buning uchun chegaradan qanday qonuniy o'tish kerak, deklaratsiyalar to'ldirish va hokazolarni seminarda o'rganib chiqish rejalashtirganmiz. Tadbirkor ayol xalqaro ishbilarmon ayollar assotsiatsiyasi tomonidan bir qancha loyihalarga start berildi. Ya'niki, Shvetsariya elchixonasi bilan hamkorlikdagi loyihalar, USAID bilan hamkorlikdagi mehmonxona biznesi, turizmni rivojlantirish bo'yicha loyihalar va bundan tashqari yana qishloq xo'jaligini diversifikatsiya va modernizatsiya qilish loyihalari doirasida treninglarga start berildi. Ushbu loyihalardan ko'zlangan asosiy maqsad esa ayollarimizni tadbirkorlikka yo'naltirish, ularni biznesdagi kerakli bo'lgan huquqiy savodxonlik, moliyaviy savodxonlik, marketing, biznesini rivojlantirishdagi va ularni daromadini oshirishdan iboratdir. Tadbir davomida xonadonlarda Sayxunobod tajribasi asosida loyihalar paketini joriy etish yuzasidan tushunchalar berildi. Uchrashuv muloqot davomida tadbirkor xotin-qizlarning muammolari tinglandi hamda ularning yechimlari bo'yicha choralar ko'rildi.